patentga hamma har qanday patent to'lash shart emas to'lamasa bo'laveradi bu aniq mvdni saytida ham e'lon qilindi patent to'lash kerak emas u e'lon qilindi mvdni saytida e'lon qilindi keyin kim patentni o'n beshinchi martgacha uch oyga yoki to'rt oyga to'lab qo'ygan bo'lsa ularga bu qonunda aloqasi yo'q ularni muddati o'n besh yildan keyin cho'zilib ham qolmaydi buni pulini qaytarib olib bo'lmaydi u aniq u faqatgina keyingi davrga o'tishi mumkin assalomu alaykum hurmatli migrant kanali muxlislari hammaga ramazon muborak bo'lsin mana o'n sakkizinchi aprelda rossiya prezidentini ukazi chiqdi ho'p endi eng asosiy savol patenga to'lash kerakmi yo'qmi patenga to'lash kerak emas hech kimga kerak emas har qanday patent bo'lsin to'lash shart emas ya'niki prezident uкаzi bo'yicha har qanday patent to'lash shart emas buni hech birnmasi yo'q bundan hech qanaqahech kim tortishib qolmadi sababiki o'sha каda aniq yozilmagan bo'lgani bilan undan keyin mvdni saytida ham bu narsa ma'lumot chiqdi hattoki moskva shahridagi o'sha migratsiya bo'limi boshlig'i kazakovani ham intervyusi chiqdi moskva migratsiya markazini ham kecha saytidaham xabar chiqdi tushuntirish chiqdi keyin ikkita mana qog'oz chiqdi bittasi ichki buyruq ichki ishlar vazirini ichki buyrug'i chiqdi unda ham yozilgan va ana kuni men oxirgi kunda qo'yganim o'sha bir tojikiston fuqarosi mani qo'limda turibdi siqlob hikmatullayevichni shu migratsiya bo'limi bosh boshqarmasiga yozgan xatiga javoblar keldi shundan kelib chiqib biz sizga tushuntiryapmiz ya'ni kim umuman olganda patent to'lash shart emas o'n beshinchi iyungacha har qanday patentga to'lash shart emas bu aniq endi bu yerda savol paydo bo'ladiki o'n beshinchi iyundan keyin nima bo'ladi degan savol hammani o'sha qiziqtirib turgan narsa ya'ni kim tushunishim bo'yicha patent to'lash to'lamaslik bo'yicha deyarli hech qanaqangi bahs qolmadi lekin to'lamay qo'ysa o'n beshinchi iyundan keyin patentla bekor bo'ladimi degan narsa bor yani endi boshidan tushuntiramiz patenti ikki xili bor birinchisi o'sha patentni muddati tugab turgan patentlar ya'ni olinganiga bir yil bo'lgan patentlar bor ularni ham muddati o'n beshinchi iyungacha avtomatik ravishda cho'zilib qolgan shu уkaz bo'yicha ularga mana o'n iyungacha to'lanmaydi o'n beshinchi iyundan keyin yoki o'n beshinchi iyungacha yangi patent qilinadi ya'ni kim ular bu patentlarni muddati o'n beshinchi iyundan keyin ishlamaydi yo yangi patent qilish kerak o'n beshinchi iyundan keyin yoki o'n beshinchi iyungacha keyingi yilga p qilishga hujjat topshiriladi bu birinchisi endi patentni muddat tugamaya turganlar oktyabrgacha sentyabrgacha avgustgacha e, patenti borlar nima qiladi degan savol e, ularda bo'yicha savolga aniq javob yo'q edi mana e, oxirgi shu suqrot hukmatullas degan bir adashmasam tojikiston fuqarosimi o'zbekiston fuqarosimi aniq bilmayman shu odamni odamniga berilgan rasmiy javob undan tashqari kecha moskva migratsiya markazini saytida chiqqan javoblarga ko'ra 15 iyundan keyin bu patentlar to'lamagan bo'lsa ham ishlayveradi ya'ni kim ularni ham muddati avtomatik ravishda 15-iyunga iynga cho'zilib qolyapt va 15 iyundan keyin bular bekor bo'lmaydi, a bo'lmaydi chegaraga borib kelib yangi patent qilish to'g'ri kelmaydi bemalol davom ettirib ketaveradi. ya'ni kim uni 14 o'n beshinchi iyunda pul to'lanadida keyin davom eytib ketaveradi shu bundan boshqa bu yerda bir baxtli narsa qolmadi bu narsa rasmiy e'lon qilindi bu narsa ya'ni kim bemalol foydalansa bo'ladi endi keyingi masala ko'pchilik savol beradigan masalar rasmiy ishda ishlab turganlar ham to'lamaslik kerakmi endi bu savolni o'zi qiziq chunki bu patent bu rossiyani prezidentini ukasi chiqqandan keyin bu hammaga tegishli bu yerda yozmagan alohida o'zi bo'linmaydi rasmiy ishda ishlayab turgan rasmiy ishda ishlamay turgan degan patent bo'linadigan narsa emas hammani patenti patent hisoblanadi bu narsa o'sha rasmiy ishda ishlayab turgan mehnat shartnomasi asosida yoki fuqarolik huquqiy shartnomasi asosida ishlab turganlarga ham taalluqli to'lamasa bo'laveradi ularga ham hech qanaqangi muammo yo'q endi lekin bu yerda bir narsa bor hozir ko'pchilik joylarda ish beruvchilar tomonidan shu narsa muammo bo'lyapti to'laysan deyapti ko'p ish beruvchilar ularni ham to'g'ri tushunsa bo'ladi sababiki yillar davomida o'sha ish beruvchilar shundan og'zi kuygan ya'ni kim juda judayam katta jarimalar bor bitta nimani chet el fuqarosini noqonuniy ishlatganligi uchun masalan moskva moskva viloyati sankt peterburg va leningrad viloyatiga o'xshagan federal shaharlar regionlar bor shularda 1 million rublgacha shtraf bor boshqa regionlarda sakkiz yuz ming rublgacha shtraf bor ya'ni kim agar eski qonun bo'yicha shu ukazsiz bo'ladigan bo'lsa patent muddati patent to'lamay qo'ysa ertasi kunda muddat tugaydi bunaqa ishchini ishdan haydab yuborish kerak endi shundan kelib chiqib ish beruvchilar qo'rqadi o'zidan jarima solishdan qo'rqadi jarima to'lashdan qo'rqadi muammodan qo'rqadi shuni uchun shuning uchun to'langlar deb aytyapti uman maslahat berdim o'tgan safargi videolarimizda ham hozir ham maslahat beraman mana hozir shu uказ yetib boryapti regionlarga sekin sekin bemalol o'sha se iltimos qilinglar firmani vakili o'sha tumandagi migratsiya bo'limiga kirib eski fms hozirgi so migratsiya so, bo'limiga kirib maslahat olib chiqsin qonun bo'yicha to'lamasa bo'ladi lekin yana bir maslahatlashib chiqsin shunga qarab ish qiladi endi hozirgi kunda ish masalasi qiyin ishga joylashish qiyin shuning uchun e ish olish yomon narsa hozir endi e bir yarim oy ikki oylik vaqt qoldi o'n beshinchi iyungacha endi ikki oy patenti pulini ekonom qilamiz deb to'lamaymiz deb turib ishsizdan ishsiz qolib ketish yomon mabodo ish beruvchini aytganini qilmasangiz bu narsa ishdan haydab yuborish xavfi ham bor shuning uchun aytyapmizki ish beruvchi bilan maslahatlashib uni roziligini olib to'lamay qo'yinglar o'zinglardan 'zilar to'lamay qo'ymanglar kim rasmiy rasmiyishda ishlab turgan bo'lsa ish beruvchi bilan maslahat qilinglar agar to'ladesa to'langlar to'lama desa to'lamay qo'yaverasizlar lekin qonun bo'yicha to'lash shart emas bu narsa bor buni tushuntirish kerak xolos ish beruvchiga ish beruvchi fiyasida so'rab chiqish kerak bundan shubha yo'q ya'nikim ish beruvchidan maslahatini olib keyin shunga qarab ish qilsanglar ertaga ishsiz qolib ketsanglar u eknom qilgan o'n bir ming o'n ikki ming pullardan ko'proq pul yo'gqotib qo'yeshinglar mumkin shuning uchun shunga e'tibor berasizlar bu ham aniq bo'ldida mana ish beruvchilarni ham javobini aytdik to'lamasa bo'ladi lekin ish beruvchi bilan rahbar bilan maslahat qilish kerak endi keyingi savol nima edi an to'lab to'lab yurganlar nima qiladi to'lab yurganlar to'lab yurganlar bemalol yuraveradi bu to'laganini zarari yo'q hech qanaqangi masalan to'lab qo'yganlar zarari yo'q ular hech qanaqa zarar qilmaydi va undan tashqari mana shu hozirgi javobda aytilyaptiki bu narsa o'n beshinchi martdan o'n beshinchi iyungacha patent tugab turganlarga taalluqli bu endi bu nima degani patentni muddati qachon tugaydi patent muddati yo bir yil bo'lgan tugaydi olgandan yoki ya to'lamay qo'ygan kundan boshlab ertasi kuni tugaydi shuning uchun agar siz o'n beshinchi martgacha oldindan uch oy to'lab qo'ygan bo'lsangiz misol uchun mart oyida uch oyga to'lab qo'ygansiz oldindan ularga endi bu e, ukazni ahamiyati yo'q hech qanaqa sizlarga ta'siri yo'q bemalol hozir qanday to'lagan bo'lsanglar oldin qanday to'lab ketaverasizlar hujjat bu sizlaga aloqasi yo'q kim o'n beshinchi martdan keyin bir oymi ikki oymi to'lagan to'lagandan keyin ertaga masalan to'lamay qo'ydi masalan deylik marti o'n besh to'lagan aprelda ham to'ladi mana aprelda buyog'iga to'lamay qo'ydi mayga to'lamadi deylik bularga endi taalluqli bo'ladi ye bular ham o'n beshinchi iyngcha to'lamasa bo'laveradi ya'ni, yani patentni muddati agar tugagan bo'lsa shu 15 beshhi 15 o'n beshinchi ularga bu qoida bu qonun taalluqli shuning e, uchun shularni ham muddati o'n beshinchi iyungacha ko'lib qolgan bo'ladi avtomatik ravishda işte. endi to'lagan pullari nima bo'ladi degan savolga haligacha bir to'liq aniq javob yo'q lekin bu narsa bo'yicha ham ya'nikim to'lab qo'yganlarni ishi nima bo'ladi to'lovi o'tadimi o'tmaydimi degan narsaga javob yana ham aniqroq javob kelib qolsa kerak shu bir haftani ichida ano'sha fm nimani federatsiya migrанt rossiyani boshlig'i kojino e'lon qilgan yana aytaman tushuntirib aytaman yana bu narsa haqida degan bu narsa hozi hech kimda yonyab turgani yo'q ya'ni buni javobi juda judaham zarur emas hozirgi kunda kim to'lab qo'ygan bo'lsa yaxshi uni zarari yo'q dalsh to'lamasa ham bo'laveradi hozirgi kunda endi ertaga davom etib ketsa agar keyingi shu mart aprel oylari to'laganlari iyundan keyingi ham hisoblansa yaxshi yutgan bo'ladi yaxshi bo'ladi to'lanmagan taqdirda ham zarar emas har qalay hujjatini hech qanaqangi muammosi bo'lmaydi bemalol ular ya'ni kim bular hech qanaqangi zararda bo'lmaydi faqatgina endi mar imkon berishda paytda ham to'lab qo'ygan bo'ladi xolos shuning uchun hozirgi kunda patent to'lab qo'yganlar puli nima bo'ladi degan savolni ochiq qokizamiz biz tushunishimiz bo'yicha katta katta ehtimol bilan buni pullari keyingi o'tadi ya'ni kim keyinga o'tsa kerak buni pulini qaytarib olib bo'lmaydi u aniq u keyin kim patentni o'n beshinchi martgacha uch oyga yoki to'rt oyga to'lab qo'ygan bo'lsa ularga bu qonunni aloqasi yo'q ularni muddati o'n besh yildan keyin cho'zilib ham qolmaydi ya'ni kim to'lab ketaveradi ularga buni aloqasi ya'ni kim o'sha ukaz yozilishi bo'yicha kimni hujjati o'n beshinchi martdan o'n beshinchi tugaganlarga aloqasi bor ya'ni kim vaqtida to'lab yurgan bo'lsa uzmasdan ularni muddati tugamagan ularga aloqasi yo'q ular hech qanaqa ta'sir qilmaydi to'lab yuraveradi kecha bizga vladivostokdan telefon qilishdi gaplashdik bir yigit bilan undan tashqari ular telefon qilib aytishyaptiki vladivostokda qanaqadir fmsda boshlig'i bilan men gaplashdim to'lash kerak deb aytyapti deydi men bu gapdan keyin vladivostokdagi o'zbekistonni konsuliga telefon qildim telefon qilib so'radim shu narsani sizlar aytsanglar bo'lmaydimi shu narsa shunaqa deyapti deyaptiekan migratsiya bo'limini boshlig'i desam aytyaptiki u odam hech qanaqangi migratsiya bo'limi bosligi bilan gaplashgan emas deyapti ki, ya'ni kim u yerda qanaqadir migratsiya markazi bor ekan shu yerda xususiy igra patent bilan shug'ullanadigan odamlar tashkilotlar bor ekan ularga bundan foyda shuning uchun ular to'lash kerak deb aytayapti shular menga telefon qilsin ularga kim shunaqa to'lash kerak to'lash shart deb turgan bo'lsa menga familiyasini ismini aytsin kim bo'lib ishlashini men telefon qilib tagiga yetaman ya'ni kim e, migratsiya bo'limi tomonidan hech qanday patent to'lash shart degan gap aytilgani yo'q deb aytdi ya'ni, lekin, de, yani ucu, e, de, bu narsa rossiyani har xil regyonlarida hali yetib borish sekin sekin yetib boryapti tushuntirishda yetib borishda muammolar bo'lib turgan bo'lishi mumkin lekin hamma joyda mana moskvada boshqada aniq qilib уже mvdni saytia ham e'lon qilindi patent to'lash kerak emas u e'lon qilindi mvdni saytida e'lon qilindi bu bitta moskvanikda emas butun rossiyaga bitta bo'ladi ya'ni, yani aii aytmoqchi bo'lga gapim shunaqa savollar ham kelyapti bu prezident ukazi faqat moskva uchunmi yoki butun rossiya uchunmi prezident ukasi bitta moskva bittaligi uchun bo'lmaydi rossiyada prezident bitta kechagi konsulni gapi ham xuddi shunaqa bo'ldi prezidentni ukasi butun rossiya hududida ishlaydi ya'ni, yapıyam, şunakut şunakutu, şunakutu. yani ki, bu butun rossiya hududida bu qonun amalda bo'ladi u u yerdagi mahalliy ish beruvchigami migratsiya bo'limidagilarga yoqadimi yoqmaydimi bu narsa prezident ukazi bor ular shuni bajarishga majbur ertaga kerak bo'lsa sudlashganda boshqada bemalol yutib chiqish mumkin agar kim o'n beshinchi iyundan keyin rossiyadan chiqib ketish niyati bo'lsa endi yo'llar ochilsa albatta ularga hech anarsani to'lash kerak emas hamma patentlar muddati cho'zilib qolgan bemalol chiqib ketaveradi o'n beshinchi o'n oltinchi iyun kuni chiqib ketaveradi rossiyadan muammosiz endi kim o'n oltinchi iyundan keyin ham ishlamoqchi qolmoqchi bo'lsa ular o'n oltinchi iyunga kelib qo'lida masalan kim patent bir yil bo'lgan bo'lsa patenti ular o'n oltinchi iyunga kelib qo'liga yangi patent olgan bo'lishi kerak yoki chegaraga borib kib yangi patent olish kerak kim masalan olganiga bir yil bo'lib bo'laturgan bo'lsa ularni muddati tugaydi shuning uchun yo yangi qilib olish kerak ungacha biror oy oldin harakat qilib yoki chegaraga borib kelib qiladi chunki hozir migratsiya markazlari ishlayapti patentga hujjat qabul qilyapti patent beryapti muammo yo'q endi yani, kimniki muddati oktyabr sentyabr shu dekabr tugab turgan bo'lsa ularki o'n oltinchi iyundan boshlab davom etib ketaveradi hech qanaqangi muammo bo'lmaydi